Assalomu alaykum do'stlar. Bilamizki Saddam Husayn haqida ikki xil qarash bor. Ya'ni tanganing ikki tarafi. O'tgan videoyimizda tanganing bir tarafini ko'rsatgan edik. Endi ikkinchi tarafini tomosha qiling va xulosa o'zingizdan. Saddam Husayn 20 asrning taniqli va eng ziddiyatli shaxslaridan biri bo'lib, u boshqargan Iroqda Saddamni ham yaxshi ko'rib olqishlashar, ham nafratlanib qo'rqishar edi. Saddam Husayn Abdulmajid At-Tikriti 1937-yilning 28-aprelda oddiy qishloqda tug'ilgan. Bolaligi qiyin va mashaqqatli kechgan. Saddam otasiz katta bo'ladi. Ba'zi ma'lumotlarga qaraganda otasi Saddam tug'ilishidan yarim yil avval yo'qolib qoladi. Boshqalarga ko'ra esa Saddam istalmagan farzand bo'lgan va otasining ismi ham ma'lum emas. Onasi Sabhatulfan al-Musallat katta o'g'lining o'limini ko'tara olmay, hali Saddamga homiladorligidayoq o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lgan. Shuning uchun yosh Saddamni amakisi Xayrulloh o'z tarbiyasiga olgan. Amakisi Xayrulloh Britaniya mustamlakachiligiga qarshi isyonda ishtirok etib qamalgani uchun u yana onasi qaramog'iga o'tadi. An'anaga ko'ra Saddamning amakisi Ibrohim al-Hasan akasining bevasini o'z nikohiga oladi. Keyinchalik ular yana 3 o'g'illi va 2 qizli bo'lishadi. Oila og'ir sharoitlarda yashardi va Saddam tez-tez ochlik bilan kurashishiga to'g'ri kelgan. Amakisining kichkina yaylovi bor edi. Saddam esa bu yaylovda chorvachilikka yordam berardi. Amakisi Ibrohim Saddamni tez-tez urib turar va kalaka masxara qilardi. Oradan bir necha yil o'tgach kichik Saddam maktabga o'qish uchun Tikritga qochib ketadi. Bu paytda qamoqdan chiqqan amakisi Xayrulloh yana Saddamni o'z qaramog'iga oladi. Maktabda o'qish bolakay uchun qiyin kechadi, chunki 10 yoshida Saddam hattoki o'z ismini ham to'g'ri yoza olmas edi. Boshlang'ich ta'limni tugatgach, u Bag'dodga yo'l oladi va amakisining maslahati bilan harbiy akademiyaga hujjat topshiradi, ammo birinchi imtihondayoq yiqiladi. Bundan so'ng Saddam o'zining panarabizm g'oyalari va millatchiligi bilan mashhur Alkar maktabiga o'qishga kiradi. 20 yoshida Saddam Husayn amakisi a'zo bo'lgan Bas partiyasiga kiradi. 2 yildan so'ng Qosim boshchiligidagi armiya ofitserlari qirol Faysalni taxtdan ag'dardilar. Bu orada prezident devonidagi amaldorlardan biri o'ldirilib ketadi. Qotillikda Saddam ayblanib qamoqqa olinadi, ammo yarim yildan so'ng dalillar yetishmovchiligi ortidan qo'yib yuboriladi. Qamoqdan chiqishi bilan Saddam Bas qo'zg'olonchilarga qo'shiladi. Bir muddat o'tib esa harbiy general Qosimga qarshi suiqasdda ishtirok etadi. Pistirmadagi qiziqqon Saddam uzoq vaqt jim o'tirolmaydi. Hech qanday ogohlantiruvlarsiz vaqtidan avval nishonga qarata o'q uzadi va butun boshli operatsiyani xavf ostida qoldiradi. Operatsiya davomida yaralangan Saddam sirtdan o'lim jazosiga hukm qilinadi. 60-yillarga kelib Saddam Misrning Qohira shahriga keladi va o'rta maktabni bitirib shahodatnoma oladi. Keyin esa Qohira universitetining yuridik fakultetida 2 yil davomida o'qiydi. Bu unga hech kim tanimaydigan omi yigitdan Bas partiyasining Misrdagi boshqaruv komiteti a'zosiga aylanishiga yordam beradi. 2 yildan so'ng Bas a'zolari general Qosim hokimiyatini ag'dardilar. O'zining olovli nutqlari orqali Saddam partiya rahnamolarining e'tiboriga tushadi va umrining oxirigacha ular bilan mustahkam munosabatda bo'ladi. Bag'doddagi bir necha marta hokimiyatni yiqitishga urinishlardan so'ng Saddamni qamoqqa olishadi va yolg'iz o'zini kameraga qamab qo'yishadi. Lekin bir necha kundan so'ng u boshqalarning yordami bilan qamoqdan qochib ketadi. Oradan 2 oy o'tib Saddam partiya rahbarining birinchi o'rinbosari lavozimiga qaytadi. 1 yildan so'ng esa Saddam partiya xavfsizlik xizmatini boshqaradi. 1968-yilga kelib Bas yana hokimiyatni ag'daradi va endi o'zi hokimiyat tepasiga keladi. Saddam Husayn bu paytda xoinlarni o'limga hukm qilish bilan mashhurlikka erishadi. Ba'zi ma'lumotlarga qaraganda Sovet Ittifoqi va AQSh kabi davlatlar Saddamga katta istiqbolli yetakchi sifatida qarashgan. Kurdiston bilan go'yoki urushni to'xtatish haqidagi imzolagan shartnoma Saddam uchun yana bir muhim qadam bo'ldi. 1972-yilda Saddam Husayn Moskvaga boradi va Sovet Ittifoqi bilan hamkorlikka kelishib keladi. 1973-yilga kelib, Saddam maxsus xizmat nomini umumiy razvedka boshqaruviga almashtiradi. Bu xizmat gumonlanuvchilarga dahshatli qiynoqlar bilan tarixda qolgan. Saddam Iroq iqtisodiyotiga juda yaxshi ta'sir qilgan. Neft sanoati ham juda yaxshi yo'lga qo'yiladi. Tez orada Saddam mamlakatga yangi o'zgarishlar ostonasida turganini, buning uchun esa mamlakatga kuchli iqtisodiyot, kuchli armiya va kuchli boshqaruv kerakligini aytib chiqadi. Aytishlarga qaraganda reformalar yo'nalishini u Sovet Ittifoqidan ko'chiradi. Butun Iroq bo'ylab yangi maktablar, yo'llar, elektrostansiyalar, vodoprovodlar va uylar qurila boshlanadi.
Natijada fuqarolarning savodxonligi oshadi. Turmush tarzi yaxshilanib, yaqin sharqdagi eng yuqori darajaga yetadi. Mamlakatda bir partiyali rejim o'rnatiladi. Qarshi chiqqanlar yo'q qilinadi. Barcha davlat lavozimlariga esa faqat ishonchli insonlar tayinlana boshlanadi. 1979-yilning iyulida Iroq prezidenti iste'foga chiqadi va barcha vakolatni Saddam Husaynga topshiradi. Prezidentlikni qo'lga kiritgan Saddam tez-tez Iroqning arab dunyosidagi missiyasi haqida gapirishni boshlaydi. Hattoki bir konferensiyada u rivojlanayotgan davlatlarga foizsiz qarz va'da qiladi. Bu qarz davlat g'aznasiga 250 million dollarga tushadi. Bu paytda esa Eron Iroqqa qarshi dushman kayfiyatida edi. Saddam Husayn Eronni Alijir bitimi shartlarini bajarmaganlikda ayblab, Eronga qarshi urush boshlaydi va Eron hududiga bostirib kiradi. Hujum muvaffaqiyatsiz tugab, Saddamning armiyasi chekinishga majbur bo'ladi. Oradan 2 oy o'tib, urush harakatlari Iroq hududiga ko'chadi. Urush ikki tarafdan ham katta yo'qotishlarga sabab bo'ldi va bitim bilan yakun topadi. Shundan so'ng Iroqda g'alaba katta shov-shuv bilan nishonlandi. Saddam esa millat qahramoni unvoniga sazovor bo'ldi. Eron bilan 8 yillik urushdan so'ng Iroq iqtisodiyoti oqsab qoladi. Shunda Iroq Kuveytdan 15 milliard dollar qarz oldi. Lekin birdan munosabatlar yomonlashishni boshlaydi. Iroq Kuveytni chegara hududlaridagi neftni o'g'irlashda aybladi va Kuveytga harbiy hujum uyushtirdi. Bu paytda Saddam Husaynning hayotida katta burilish yasagan voqea sodir bo'ldi. Hujumdan bir hafta oldin biz arab davlatlarining ichki ishiga aralashmaymiz. Biz uchun Iroq bilan yaxshi munosabatlarni saqlab qolish muhim. Degan Amerika Qo'shma Shtatlari kutilmaganda Kuveytda cho'ldagi bo'ron operatsiyasini uyushtirib, Saddam Husaynning armiyasiga katta talofat yetkazdi. Saddam bu urushda Iroqning bir qancha hududlarini qo'ldan boy beradi. 2001-yil AQShda uyushtirilgan teraktdan so'ng Usoma bin Laden bilan til biriktirganlik va biologik qurol ishlatganlikda aybladi. Lekin Iroq hech qanday biologik qurol ishlatmagan edi. Bu esa AQSh, Rossiya va Xitoyni Iroqda birgalikda hujum uyushtirishga ko'ndirish uchun ishlatgan xilasi edi. Xila ish bermadi. Ammo Amerika har doimgidek jim turmadi va 2003-yilda Iroqqa qurolli hujum qildi. Saddam esa qochishga majbur bo'ldi. Yarim yildan so'ng esa uni eski uyning yerto'lasidan topishdi. 6 oy davomida yerto'lada yashagan Saddam o'ziga o'xshamay qolgan edi. Tez orada sud boshlandi. Sud xalqaro darajada o'tkazilmadi. Va unda faqatgina Saddamning mamlakat ichidagi boshqaruvni qo'lga olgan raqiblari, ya'ni dushmanlari ishtirok etdi. Sud hukmi bilan Saddam Husayn o'limga mahkum qilindi. 2006-yilning 30-dekabrida Saddam Husayn Iroq maxsus xizmati binolaridan birida kalima-i shahodat aytgandan so'ng osib o'ldirildi. Afsuski, Saddam Husaynning o'limidan so'ng Iroq rivojlanib ketmadi. Mamlakat borgan sari terrorizm botqog'iga botib bordi. O'limlar soni esa avvalgidan ham ko'payib ketdi. Mamlakat esa butunlay xonavayronlik yoqasiga kelib qoldi. Azizlar, nima bo'lganda ham u musulmon edi va har kimga ham o'limidan oldin shahodat kalimasini aytib o'lishlik nasib qilmaydi. Ammo bu Saddam Husaynga nasib qildi. Alloh taolo Saddam Husaynni mag'firat qilsin, gunohlarini kechirsin, savol-javoblarini oson qilsin. Allohga omonat bo'ling.